Amerika prezidenti Joe Biden katta yettilik yetakchilari bilan Rossiyaga qarshi yangi sanksiyalarni gaplashmoqchi. Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpiska va like tugmasini bosib qo'ying. Aytgancha o'z fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qo'ying. AQSh prezidenti Joe Biden yaqin orada katta yettilik yetakchilari bilan Rossiyaga qarshi qo'llanishi mumkin bo'lgan sanksiyalarni muhokama qilishni e'lon qildi. Qo'shimcha sanksiyalarga kelsak, biz har doim qo'shimcha sanksiyalarga tayyormiz. Men maslahatlashyapman. Bu hafta G7 a'zolari bilan nima qilishimiz va nima qilmasligimiz haqida gaplashaman, degan Biden Oq uyda jurnalistlarga. Ma'lumotlarga ko'ra, Yevropa ittifoqi Rossiyaga qarshi sanksiyalarning 6-chi bosqichini kamida joriy yilning 9 maygacha yakunlashni rejalashtirmoqda. Yevropa ittifoqi Rossiyaga qarshi yangi 6-chi sanksiyalar paketi doirasida Rossiya neftining Yevropa ittifoqiga barcha importlarini bosqichma-bosqich taqiqlash taklif etilgan. G'arb matbuotidagi xabarlarga ko'ra, kecha 4 may kuni Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlarning doimiy vakillari sanksiyalarning 6-chi paketi bo'yicha kelishuvga erisha olmagan. Batafsil ma'lumot qalam qilmoqda o'z saytida.